Assalomu alaykum. Hurmatli aziz kanalimiz qatnashchilari. Bugun Sog'lom turmush tarzi kanalimiz orqali men sizlarga Buxoroning 7 pirlaridan biri bo'lgan Abduxoliq G'ijduvoniy to'g'risida ma'lumot bermoqchiman. Abduxoliq G'ijduvoniy G'ijduvon shahrida u kishining ziyoratgohlari mavjud bo'lib, hozirgi kunda juda chiroyli ko'rkam holatga keltirilgan qishin yozin sayohatchilarning qadamlari uzilmaydi. Shuning uchun mana shu Buxoroning 7 pirlaridan biri bo'lgan Abduxoliq G'ijduvoniy to'g'risida ma'lumotimizni boshlaymiz. Marhamat. Hazrat Abduxoliq G'ijduvoniy Quddus sirruhu Xo'jai jahon. Xo'ja Abduxoliq nomi bilan butun dunyoga mashhur. Xo'ja Abduxoliq 1103-yil G'ijduvonda tug'ilib, 1179-yil ayrim manbalarda 1220-yil marhum bo'lganlar. Qabrlari G'ijduvon shahrida. Avliyolar sultoni, qutbi zamon olimi, rabboniy buyuk tarbiyachi Abduxoliq G'ijduvoniy xo'jaga tariqatning asoschisi, silsilai sharifdagi 10-halqaning piri murshidi hisoblanganlar. Abduxoliqning otalari Imom Abduljamil katta olim va orif kishi bo'lgan. Imom Abduljamil asli rumlik, ya'ni turkiyalik bo'lib, Imom Molik 1703-1795 avlodidan. Abduxoliqning onalari esa podshoh qizi bo'lganlar. Xizr alayhissalom tavsiyalariga muvofiq Imom Abduljamil G'ijduvonga keladilar va Hazrat Abduxoliq G'ijduvonda tug'iladilar. Abduxoliq G'ijduvoniy haqlarida Xo'ja Orif ar-Revgani, Jomi, Navoiy, Ali Safi, Nasriddin To'ra, Mahmud Azam, Muhammad Boqir va boshqa alloma avliyolar o'z kitoblarida ma'lumot berganlar. Hazrat Abduxoliq Xizr alayhissalom Yusuf Hamadoniy imomi, Sadriddin Niyoziy Xorazmiylardan ta'lim olganlar. O'z zamonalarining mashhur allomasi, tafsir ilmining sultoni Imom Sadriddin Abduxoliq G'ijduvoniyning ilk ustozlari hisoblangan. Abduxoliq G'ijduvoniy Buxoroda Imom Sadriddindan tafsir ilmini mukammal o'rganadilar. Undan so'ng Xizr alayhissalom Abduxoliq G'ijduvoniyning ma'naviy farzandlikka qabul qiladilar hamda xufiyona zikr qoidalarini o'qishga o'rgatadilar. Abduxoliq G'ijduvoniy Romitanda Hazrat Bobili laqlaqdagi Xo'ja Niyoziy Xorazmiydan ham ta'lim oladilar. Bu zot shariflarning qabrlari Romitan tumanida Laqlaqa qishlog'idadir. 22 yoshlarida Buxoroy sharifda tasavvuf olamida mashhur Shayx Xo'ja Yusuf al-Hamadoniyga uchrashib, tasavvuf ta'limotini egallaydilar. Abduxoliq G'ijduvoniyga qalb zikrini ta'lim bergan va ma'naviy farzandlikka qabul qilgan ustozlari Xizr alayhissalom bo'lsa suhbat va xilqat piri, ulug' shayx olimi, rabboniy, sohib karomat avliyo Xo'ja Yusuf Hamadoniydir. Abdullo Baqriy, Hasan Androqiy, Ahmad Yastaviy, Abduxoliq G'ijduvoniy, Yusuf Mahmadoniy eng yutuq xalifalardan sanaladilar. Yusuf Hamadoniy Buxoroga kelib, Xo'ja Nurobod ko'chasi korxona guzarlarida yashaydilar va Barqiy Androqiy, Yastaviy va Abduxoliq G'ijduvoniyga ta'lim beradilar. Bu tabarruk ziyoratgohda hozir Yusuf Hamadoniyning ramziy qabrlari bor. Abduxoliq G'ijduvoniy o'zlarining maqomati Yusuf Hamadoniy nomli asarlardan ustozlari Shayx Yusuf Hamadoniyning surati va siyratlari, go'zal axloqlari, yurish-turishlari, ibodati, hayot faoliyati va shogirdlariga munosabatlari xususida atroflicha ma'lumot beradilar. Mazkur asardan Abduxoliq G'ijduvoniyning o'z ustozlari Yusuf Hamadoniyga shunday ta'rif beradilar. Shayximiz piyoda 32 marta haj qilgan, hafs qiroati bilan 1000 marta Qur'onni xatm etgan edilar. Tafsir, hadis, fiqh, usul, furud va kalomga doir 700 kitobni yod olgan, 213 nafar mashoyix bilan suhbat tutganlar. Ko'p vaqt ro'zador bo'lganlar. 8000 butparastning musulmon qilingan, muvaffaq bo'lganlar. Tavba qildirib, to'g'ri yo'lga solgan kishilarning
sanog'ini hech kim bilmasdi. Abdulxoliq G'ijduvoniyning yozishlaricha, Hazrat Yusuf Hamadoniy etik do'stlik va dehqonchilik bilan shug'ullanganlar. Haq taolo nima bersa, kambag'al, yetim, yesir, bemor va ayolband, serfarzand, muhtoj, yo'qsul oilalarga tarqatgan ekanlar. Xo'ja Abdulxoliq G'ijduvoniyning Maqomati Yusuf Hamadoniy nomli risolasida o'smirlarning suluk Xudoga yaqinlashish yo'li haqidagi quyidagi pand nasihatlarni keltirganlar. Ey Abdulxoliq, bilingki, haq yo'lning yo'linchi, ya'ni suluk qismi ikki qismda: sulki zohir va sulki botin. Birinchi sulki zohir bo'lib, u har hol u qorda ilohiy amr va tariqatlarga rioya etish, imkon doirasida diniy mezonlarni saqlash va nafs va orzularni qochishdir. U o'z a'zolarini havoyu nafsdan saqlab, shariat hududida muhofaza qilishdir. Ikkinchi qism bo'lgan suluki botin esa qalbni poklashga harakat qilish va nafsoya yomon sifatlarni yo'qotish uchun g'ayrat sarflashdir. Botini tahorat, qalbining haq zikri bilan go'yo bo'lishligi uchun zikrda behad jiddu jahd qilish. Bu zikr talqinining dastlab Hazrati Abu Bakr raziyallohu anhuning qalbiga, undan Salomon Forsiyga, undan Jafari Sodiqqa, undan Sulton Boyazid, undan Shayx Abul Hasan Haraqoniyga, undan buyuk Shayx Abul Ali Farmadi Tusniga va undan esa bizga qadar yetib kelgan. Hazrat Abdulxoliq G'ijduvoniyning juda ko'p murid, muhib shogirdlari bo'lgan. Ularning eng yetuklari Xo'ja Ahmad Siddiq, Xo'ja Avliyoyi Kibr, Xo'ja Sulaymon Karmoniy, Xo'ja Orif Ar-Revganiydir. Xo'ja Abdulxoliqning muborak ruhlari Xo'ja Bahodir Naqshband hazratlarini tarbiya qilgani uchun u ulug' zot Bahodir Naqshbandning uvaysiy ma'naviy pirlari hisoblanadilar. Hazrat Bahodirga zikri xufiya, ovoz chiqarmay zikr qilishni o'rgatgan ham o'z zot shariflardir. Abdulxoliq G'ijduvoniyga Alloh taolo ko'p karomatlar bergan. Navoiyning Nasoim ul Muhabbat kitobida Hazrat Xo'jayi Jahon Abdulxoliq G'ijduvoniyga Alloh bergan ulug' darajalarning ta'kidlab, har vaqt namozga, Ka'baga borar edilar deb yozadi. Alisher Navoiy Abdulxoliq G'ijduvoniyga quyidagi ta'rifni ham bergan. Alarning, ya'ni Abdulxoliqning ravishda tariqatda hujjatdir. Barcha foruq haqni botillardan ajratuvchilarning maqbullaridir. O'sha kitob Hazrat Abdulxoliq G'ijduvoniy Risola-i Sabohiya, Maqsad as-Solikni, Maslakat Orifni, Maqomatni, Yusuf Hamadoniy, Tariqat odobi nomli risolalari, shuningdek ruboiy va qisqalari yozilgan. Rahmat, hurmatli ishtirokchilar. Mana shu Buxoromizning 7 pirlari haqida ko'p kishilar ma'lumotga ega bo'lsa ham, ancha ko'p kishilar bu ma'lumotlarni unchalik o'qimagan, bilmagan bo'lishlari mumkin. Shu sababli biz bugun sizlarga ushbu kanalimiz orqali Buxoroning 7 pirlaridan biri bo'lgan Abdulxoliq G'ijduvoniy haqida keraklicha, ya'ni tegishli adabiyotlardan ma'lumotlar berishga harakat qildik. Hurmatli aziz kanalimiz qatnashchilari, keyingi kunlarda ham mana shu Buxoroning qolgan pirlari to'g'risida ma'lumot berib o'tishga harakat qilamiz. Kanalimizga obuna bo'lishni, like tugmachasini bosishni, izohlar yozishni unutmang. Agar shunday qilib o'zingizga yaqin kishilarga yuborib tarqatsangiz, bu tariximiz to'g'risida juda ko'p kishilar ma'lumotlarga ega bo'ladilar deb hisoblayman. Xayr, sog' bo'linglar, rahmat sizlarga.